Tezlikdagi ketayotgan transport ustida jon ketmaydigan ajoyib layfhak. Bu layfhakni sizlarga ko'rsatmasimni oldin keling do'stlar, mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Mana shunaqa holatlarda mashinadan tezda tushib chiqib olishni ko'pchilik pinga bog'liq deb o'ylaydi, lekin aslo unaqa emas. Biz buning uchun upravleniyamizni o'zimizga moslashtirib olamiz. Birinchi usuli, biz transportda mashinaga katta tezlikda tushib chiqishni o'rganamiz. Bu unchalik qiyin emas. Ikkinchi usul ham juda ham oson. Biz buning uchun transportni o'ngdan chapdan qilib tezda chiqamiz va qarab turibsizki, bizdan tup va tuzuk xitoylik progroklarni original versiyasi paydo bo'ladi va klassik mashina bu usuldan foydali. Video yoqgan bo'lsa, do'stlarimizga ulashib qo'yish ham esingizdan chiqmasin.